bizda qo'rg'oshin akkumulyator batareyasida kechadigan oksidlanish qaytarilish reaksiyasi berilgan va bizning vazifamiz avvalo kislotali eritmada boradigan quyidagi reaksiyani tenglashtirish kelinglar ishni elementlarning oksidlanish darajalarini aniqlashdan boshlaylik qo'rg'oshin qattiq agregat holatga ega va uning oksidlanish darajasi albatta nolga teng bo'ladi chunki u hozir oddiy modda ko'rinishida turibdi mana bu holatda esa qo'rg'oshin kislorod bilan bog'langan kislorodning oksidlanish darajasi ikki minusga teng u uchun odatiy oksidlanish daraja hisoblanadi va moddamiz neytral moddaligini hisobga oladigan bo'lsak ana endi qo'rg'oshin ikkita kisloroddagi ikki minus oksidlanish darajalarini neytrallash kerak ya'ni bizda kislorodlar to'rt minus oksidlanish daraja beradigan bo'lsa qo'rg'oshin ham to'rt plyus bilan bu qiymatni neytrallab qo'yish kerak buning natijasida biz qo'rg'oshinga 4 bir yuz oksidlanish darajasini joylaymiz ana endi mana bu molekulaga e'tibor qaratamiz bilamiz bu ion bog'iga ega bo'lgan tuz hisoblanadi ya'ni so 4 2 minus anioniga ega va albatta bu anionning zaryadini yo'q qilish uchun ya'ni neytral holatga ke keltirish uchun qo'rg'oshin o'zida 2 plyus zaryadni tutish kerak va aytib o'tganimizdek ion bog'iga ega bo'lgan moddalarning zaryadi ularning oksidlanish darajalariga teng bo'ladi shuning uchun ham biz qo'rg'oshinga ikki plyus oksidlanish darajasini qo'yamiz umuman olganda hozircha bizga oltin gugurt va kislorodning oksidlanish darajasi kerak emas o'zingiz uchun bilishingiz mumkin kislorod bu yerda ikki minus oksidlanish darajaga ega oltin gugurt esa olti plyus oksidlanish darajaga ega bo'ladi ana endi xuddi shu reaksiyadagi yarim reaksiyalarning jarayonini ko'rib chiqaylik avvalo qo'rg'oshindan mana bu qo'rg'oshindan bu qo'rg'oshinga o'tish holatini ya'ni kation holatidagi qo'rg'oshinga o'tish holatini ko'raylik bunda o'tishni kuzatsak mana bunday o'tish belgilagan holatda ko'rsatadigan bo'lsam bunda oksidlanish darajasi oshmoqda ya'ni qo'rg'oshin o'zidan ikkita elektron qo'yib yuboryapti va bu jarayonni albatta biz oksidlanish jarayoni deb nomlaymiz kelinglar yarim reaksiyani yozib olamiz qo'rg'oshin metal holatidan ya'ni qattiq holatdan qo'rg'oshin ikki plyusga o'tmoqda va ikkita elektron qo'yib yuboryapti va bu jarayonni albatta biz qanday nomladik oksidlanish jarayoni yozib qo'yaylik oksidlanish oksidlanish endi esa e'tibor qaratgan bo'lsangiz qo'rg'oshin sulfat bu qattiq modda hisoblanadi va qattiq moddani biz yarim reaksiya yozayotganda mana bunday ion ko'rinishida yoza olmaymiz chunki biz uni to'liq yozishimiz kerak eritmada agar ion modda bo'lganida biz uni alohida ionlarga bo'lib yozsak bo'lar edi shuning uchun biz mana bu yerda kislotali muhitligini bilgan holatda va aynan bu batareyada sulfat kislota ishlatilishini bilgan holatda mana bu yarim reaksiyamizni o'zgartirgan holatda yozamiz ya'ni qo'rg'oshinni qo'rg'oshin sulfatga o'tkazamiz buning uchun biz qo'rg'oshinga aynan sulfat anionlarini qo'shamiz ya'ni eritmamizda mavjud bo'lgan anionlardan foydalanamiz bunda bizda qo'rg'oshin sulfat hosil bo'ladi va mana bu yerdagi chap tarafdagi zaryadlarni hisoblasak ikki minus zaryad hosil bo'lyapti o'ng tarafdagi zaryadlar nolga teng kelinglar nomi bo'yicha davom etaylik avvalo biz kislorod va vodoroddan tashqari bo'lgan elementlarning sonini tenglashtirib olishimiz kerak edi bu yerda qo'rg'oshin bitta bu yerda ham qo'rg'oshin bitta oltin gugurtda ham xuddi shu holat ikkala tarafda bittadan ana endi biz kislorodlarga e'tibor qaratamiz kislorodlar to'rttadan bu tarafda ham to'rtta shuning uchun biz ana endi atomlar tengligini hisobga olgan holatda elektron qo'shish orqali zaryadlarni tenglashimiz kerak oksidlanish jarayoni ketayotganini bilgan holatda biz to'g'ridan to'g'ri elektronni o'ng tarafga qo'shishimiz mumkin chunki oksidlanish jarayonida elektron ajralib chiqadi bundan tashqari esa umuman zaryadlarni hisoblab ko'raylik chap tarafda ikki minus zaryad mavjud qo'rg'oshinda zaryad yo'q faqat sulfatga tegishli o'ng tarafda esa umuman zaryad yo'q shuning uchun chap tarafda ikki minus o'ng tarafda nol biz faqatgina elektron qo'shish orqali muvozanatni tiklash uchun biror bir zaryadni pastga harakatlantirishimiz mumkin chunki elektron bu manfiy zaryadlangan zarra hisoblanadi ikki minusga nolni tenglash uchun albatta biz nolni ikki minus darajasiga olib tushishimiz kerak va buning uchun biz o'ng tarafga ikkita elektron qo'shamiz qo'shamiz ikkita elektron va mana bu holat bilan bir xil natija hosil bo'ldi demak bizning birinchi yarim reaksiyamiz tayyor ana endi qaytarilish jarayoniga e'tibor qaratamiz qaytarilish jarayoni mana bu yerda qo'rg'oshin to'rt plyusdan ikki plyus oksidlanish darajaga yetib bormoqda va bundan ko'rinib turibdiki u o'ziga ikkita elektronni qabul qilgan bu reaksiyani ham yozib olamiz qo'rg'oshin o ikki qo'rg'oshin ikki plyusga o'tmoqda mana bu yerda esa to'rt plyus oksidlanish daraja mavjud edi va boya aytib o'tganimdek bu holatda biz kationni alohida yozib ola olmaymiz shuning uchun kelinglar qo'rg'oshin sulfat ko'rinishidagi jarayonni yozamiz va bunda yana bir bor sulfat anionlaridan foydalanamiz pastga yana bir bor xuddi shu reaksiyani yozib olaman qo'rg'oshin oksidi to'g'rirog'i qo'shamiz sulfat anionlari ikki minus va hosil bo'lyapti bizda qo'rg'oshin sulfat ana endi yana yo'riqnomaiga e'tibor qaratamiz yo'riqnoma bo'yicha qo'rg'oshinlar soni teng bittadan oltina gugurtlar gı soni ham teng kislorodlar soniga e'tibor qaratadigan bo'lsak chap tarafda hozircha ikki to'rt oltita kislorod mavjud o'ng tarafda esa to'rtta kislorod mavjud demak biz o'ng tarafga yana ikkita kislorod qo'shishimiz kerak buning uchun esa biz suv molekulasidan foydalanar edik va kelinglar aynan ikkita suv molekulasini o'ng tarafga qo'shib qo'yamiz endi esa yo'riqnomaning keyingi qismiga o'tamiz albatta yo'riqnoma deganda men o'tgan darsdagi yo'riqnomani aytmoqdaman va unga ko'ra biz ana endi vodorodlar sonini tenglashimiz kerak va bunda h plyus kationlaridan foydalanamiz chunki biz kislotali eritmada ish olib bormoqdamiz hozirgi holatda vodorod atomlari umuman yo'q edi ammo ikkita suv qo'shganimizdan so'ng o'ng tarafda to'rtta vodorod atomi paydo bo'ldi natijada biz chap tarafga endi to'rtta vodorod atomi qo'shishimiz kerak qo'shamiz to'rtta h plyus va biz atomlarni tenglab oldik endi esa zaryadlarga e'tibor qaratamiz chap tarafda to'rt plyus va ikki minus zaryad mavjud demak umumiy holatda zaryadlar miqdori ikki plyusni tashkil etmoqda o'ng tarafda esa umuman zaryad yo'q ya'ni nol qiymat boya aytib o'tganimdek biz elektron qo'shish orqali zaryadni faqat pastga tushirishimiz mumkin demak ikki plyus bilan nolni tenglash uchun albatta ikki plyusni nol tarafga yurg'izishimiz kerak buning uchun biz ikkita elektron qo'shib beramiz va bu ikkita elektron chap tarafga qo'shiladi qo'shamiz ikkita elektron mana bunday va bizning yarim reaksiyamiz yana bir bor tayyor bo'ldi ya'ni ikkinchi yarim reaksiyamiz ham tayyor bo'ldi bu yarim reaksiyamiz bizda qaytarilish reaksiyasi uchun edi qaytarilish qaytarilishrish avval chap tarafni qo'shib olamiz chap taraf deganda ikkala reaksiya uchun ham chap tarafdagi qo'shiluvchilar mana bular demak bu bu mana bu to'rtta qo'shiluvchini qo'shib olamiz demak buning natijasida bizda 4 ta h+ 4 ta h+ keyin plyumbum o 2 plyumbum o 2 qo'shilgan so 4 2- va plyumbumning o'zi va yana bir bor so 4 o minus ikki minus va albatta men mana bu ikkita elektronni hozircha yozmadim chunki u o'ng tarafdagi ikkita elektron bilan qisqarib ketadi ularni yozmay qo'ya qolamiz endi esa faqat o'ng tarafdagi qo'shiluvchilarni yozib chiqishimiz kerak bular yuqorida plyumbum sulfat pastda ham yana bir bor plyumbum sulfat yana bitta suv molekulalari demak yozamiz plyumbum s o to'rt qo'shilgan pulyumbom s o to'rt ya'ni qo'rg'oshin sulfat va 2 molekula H 2 o mana bu reaksiya bizda to'liq reaksiya bo'ldi ammo kelinglar bu reaksiyani yana ham soddaroq holatga keltirib olamiz bunda bizning 4 ta H+ kationimiz qoladi plyumbum o ikki ham qoladi ammo mana bu yerdagi sulfat anionlarini bitta qilib bi yozib olamiz va bundan tashqari plyumbum sulfatlarini bitta qilib bi yozib olamiz va bu reaksiyamiz boshlang'ich reaksiyaga ancha o'xshash bo'lishi kerak davom etaylik plyumbum o ikki qo'shilgan qo'rg'oshinning o'zi qo'shilgan to'rtta ash plyus qo'shilgan ikkita so to'rt 2 minus va hosil bo'lyapti 2 mol qo'rg'oshin sulfat va qo'shilgan 2 mol h 2 o mana bu reaksiya bizda oxirgi reaksiya bo'lishi kerak Plumbumlar soni ya'ni qo'rg'oshinlar soni bitta ikkita o'ng tarafda ham ikkita qo'rg'oshin mavjud sulfat anyonlari o'ng tarafda ikkita sulfat anyonlari chap tarafda ham ikkita sulfat anyoni mavjud vodorodlarga keladigan bo'lsak to'rtta vodorod o'ng tarafda to'rtta vodorod chap tarafda kislorodlar ham ikkita chap tarafda ikkita o'ng tarafda ana endi zaryadlarga e'tibor qaratamiz zaryadlar bizda to'rtta vodorod kationi bu to'rt plyus zaryad beradi sulfat esa ikki minusdan ikkitasi to'rt minus zaryad beradi demak chap tarafda zaryadlar nolga teng o'ng tarafda ham zaryadlar nolga teng demak biz reaksiyani to'g'ri tenglashtiribmiz ana endi ba'zi bir adabiyotlarda mana bu to'rtta ash plyus va ikkita so to'rt ikki minus ionlarni birlashtirgan holatda quyidagicha tasvir hosil qilinadi ya'ni bular birlashtirilib tasvir o'zgaradi bunda ikkita ash plyus qoldiriladi va ikkita xsh s o to'rt bir minus holatidagi ion yoziladi bunga sabab albatta bu eritmaning pashi hisoblanadi ya'ni ionlar joylashgan eritmada sulfat anioni emas balki gidrosulfat anioni ko'proq turish imkoniyatiga ega bunga sabab aytib o'tganimdek eritmaning ph qiymati mana bu jarayon natijasida doimiy ravishda akkumulyatorda elektr toki hosil bo'ladi va bu elektr tokining elektr yurituvchi kuchi hisoblashlarga ko'ra elektr yurituvchi kuch aynan shu akkumulyatorning bitta galvanik element uchun ikki voltga teng ana endi akkumulyator ishlashi uchun bunday galvanik elementlardan xuddi shu akkumulyator ichida oltita bo'ladi va buning natijasida bizning mashinamizdagi akkumlyator batareyasi to'liqligicha o'n ikki volt kuchlanish bera oladi va buning natijasida bizda mashina yurishni boshlaydi ammo sizda savol tug'ilishi mumkin bu jarayon bir yoqlama jarayon bo'lyapti ya'ni qo'rg'oshin to'rt oksididan qo'rg'oshin qo'shilgan holatda qo'rg'oshin sulfat hosil bo'lyapti va qachondir bu moddalar tugab qolishi mumkinku albatta reaksiyadan so'ng bu moddalar qiymati kamayadi ya'ni ularning miqdori kamayadi ammo mashina harakatlanishni boshlashi bilan bizda xuddi shu reaksiyaning teskari holati yuzaga keladi ya'ni qo'rg'oshin sulfatdan qo'rg'oshin va qo'rg'oshin oksidlari hosil bo'ladi bunga albatta mashinaning harakati natijasidagi mexanik energiya yordam beradi shuning uchun ham bu batareya yana qayta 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 ishlayveradi va bitta akkumulyator bitta mashina uchun bir necha yil xizmat ko'rsatishi mumkin